Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va biz muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar va opa-singillar, mana shu ukamizga yordam kerak ekan, og'ir dardga chalingan ekan. O'pkasi do'stma bor ekan, O'zbekistonda davosi yo'q ekan, davolanishi olmayapti. Hindistonga borish kerak ekan, Hindistonga borish uchun pul kerak ekan. Pul yetmayapti. Mana shu ukamizga iltimos, o'zingizlarda eksoninglarda ayamanglar, yordam beraylik. Sizlardan so'rab qo'ygan bo'lardim. Ekranga karta nomerni yozib qo'yaman. Ana shu karta nomerga o'zingizlarda qimmatlilarda, eksoninglarda yuborsalar yaxshi bo'lardi. Qani bo'lmasa videoda ko'ringlar. Yo'q, taqsir bo'lmoqchi.